yusuf man hozir gapingni eshitib turdimda hozir amaki syomka qotganlarda limonlarnide san pul yig'arekansan sa, qanaqa qilasan qanaqa pul to'playsan oddiy biznes biznes qanaqa kan, biznes qani gapirib ber biznesingni birinchi biznes, kan, biznesingnibichiianarsdan kattalashtirish ho'p qanaqa nima qilding ikkita qo'y oldim o'shani katta qilib sotganimda pul topdim endi qishda limon olamiz limonni besh yuz kilo men olaman besh yuz kilo dadam aha. o'shanda uni bahorga sotib yuboramiz kamiga o'ttiz mingdan kilosini Mhm. shunaqa nech pul bo'ladi shunda shunda bir ming dollar ikki ming dollar bo'ladi Yo'g'i. mana e. qo'yni otsan, qo'yni qancha parvarish qilding shu to'qqiz oycha Qo'y sotding uh -huh. nechi puldan sotding qo'yni bitta ikki yuz ellik dollar ikkinchisi ham shunaqa ikkinchisi ham shunaqa ho'p besh yuz dollar foyda qilibsan uni ishlatib yubormadingmi yo'q nimaga ishlatib yuorsang bo'lardi playstation olsang bo'lardi qanaqadir o'yinlar olsang bo'lardiku kattalashtirmoqchi bo'ldim iznisni undan ham kattaroq pul topgim keldi men hozir sanda besh yuz dollar naqt bor naqd bor endi limonni qachon qayerdan sotib olmoqchisan uni Dodam tanishlari ko'p o'shandan bittasi kelishgan 1 tonni beraman degan podvolga 2 tonna ketadi doimo 1 tonna oladi zo'rku Xo'p, mayli pulingni 1.5000 yarim ming dollar ikki ming dollar qilsang nima qilasan sufshu muncha pulni Uy remont qilaman yig'aman undan keyin yana qishkiyim yana olaman yana qo'y olaman keyin ko'cha to'laman.